Assalomu alaykum, akalar. YouTube ishqibozlari, mana ko'chatlar, pomidor, bodring, qalampir ko'chatlari, болгарский ko'chatlari bor. Xohlagan turlaringda har qancha bo'lsa, доставка si bilan, Xudo xohlasa, qilib berishadi, akalar. Mana shu akani uyida mana telefon nomeringizni aytib yuboring, aka. 94lik. 860 85 86. 860 85 86 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, akalar, mana. Assalomu alaykum, akalar. YouTube ishqibozlari, mana ko'chatlar, pomidor, bodring, qalampir ko'chatlari, болгарский ko'chatlari bor. Xohlagan turlaringda har qancha bo'lsa, доставка si bilan, Xudo xohlasa, qilib berishadi, akalar. Mana shu akani uyida mana telefon nomeringizni aytib yuboring, aka. 94lik. 860 85 86. 860 85 86 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, akalar, mana.